Ni hao, xullas bo'lgan rubrika, o'rtoqlar, biz uchun yengillik, ko'rishinglar mumkin. Штрафной challenge deyapmiz. Xo'p, ikkita jamoaga bo'lingan holda, ular hozir штрафной boshlaymiz. Ворота kim bo'ladi? Gulnuzika o'ynaylik, давай. Kelinglar. Делай игра, делай игра. Don, Don, Ziki. Yonishdi. Birinchi jamoa, tanishinglar mumkin. Gazalkent. Xullas, o'rtoqlar, bu bizning jamoa. Serquyosh, Qurolkam, Yelkabag Najot. Va ko'rishinglar mumkin, ikkinchi jamoa. Odim Odim! Yutqizgan jamoaga kommentariyada yozib qoldiringlar, kimga qanaqa shart berishi, kimni kommentariyasi ko'proq layk yig'sa, o'shani kommentariyasi sharti bajariladi. Xullas, omad. Вратарь shaxsan o'zim, Iker Casillas. Bularni bittasi ham mani ворота mga gol o'tkaza olmaydi. Hali qizing zo'r bo'ladi, shuncha oson bo'lmadi. O, nima deyotdi? Bularni bittasi ham mani ворота mga gol o'tkaza olmaydi. Depot chapga, oyni qara, chapga. Nima? Yaxshi. Hammasi tepaga ketdi. Bitta bor o'zi. Bor. Qayerga tepasi, chapiga, o'ngiga. Oldiga. Bitta olib, ha, bitta amallab beraman. Stadion bilan. Gol! Yaksani R harfi qo'nni. Yana bitta urib bering, ikkita. Chelsea bilan Barsa bo'lyapti. Shartni agar yutqizsa, вратарь bajaradi. Hurmatli. Komment Ha, nima yozsanglar o'zinglar. Hammasi Удар kuchli bo'ldi, shuning uchun o'tib ketdi. Повтор. Voy! Ey, men ketganimda bildim golligini. Voy, chapga, oyni. Voy! Gapirma oluvmidi ishdangi ketayotganimni. Hozir aytuvdimmi? Baxtiyor aka aytuvdimi? Anaqalaridan. Oyni chapga urdi yo yana. Aka, 13,5 metr ворота aka. Voy! Ey! Voy, jig'an. Ey, men o'yinchilar yodlab olganman. Josani intriga shu. Chap. O'zlaricha meni chopishdi. Va endi yutqizadi ular. Qadrimga yetmadi bular, qadrimga yetmadi. Ha, Baxtiyor aka вратарь ga bilishmaydi. Voy! E, Panenka. Panenka. Bo'ldi, yutdi. Yutganimizda ham ishonaman. Ha, farqi yo'q, baribir bitta gol bo'ladi-yu, yutdik-ku. Ha, ikkitadan ikkita urdi. Qaranglar, почти u penalti urolmaganimda mani deb yutqizishimiz mumkin edi. Hozir mana penalti ochiq 5 marta urib, o'yin qahramoniga aylanib ketaman. Endi 5900 Kommentariy. ga olgan o'yinchimiz bor, Kommentariyada- oqlamadi. 5900 ga o'yinchi oqlamadi. 5600. Kommentda жесткий shartlarni beringlar bularga. Вратарь лучше deb yozib qo'yinglar. 5900 ga kuydik. Kuydik. Javob.